Xitoy armiyasi jangovar shay holatga keltirildi. Amerika Qo'shma Shtatlari Kongressi Vakillar palatasi spikeri Nancy Pelosining Tayvanga tashrifi fonida Xitoy armiyasi jangovar tayyorgarlik holatiga keltirildi. Bu haqda mamlakat mudofaa vazirligi xabar berdi. Qayd etilishicha, Xitoy xalq ozodlik armiyasi qarshi chora sifatida bir qator maqsadli harbiy chora-tadbirlarni amalga oshirishi xabar qilingan. Xitoy mudofaa vazirligi rasmiylariga ko'ra, mamlakat armiyasi davlat suvereniteti va hududiy yaxlitlikni qat'iy himoya qiladi. Shuningdek, qarshi aralashuv hamda Tayvan mustaqilligini tashkil etish bo'yicha behuda urinishlarni oldini oladi. Bundan tashqari, Xitoy ommaviy axborot vositalarining Xitoyning Su-35 qiruvchi samolyotlari Tayvan bo'g'ozini kesib o'tayotgani haqida xabarlar tarqaldi. Tayvan mudofaa vazirligi Xitoy samolyotlarining chindan bo'g'ozini kesib o'tayotgani, ammo ularning birortasi Su-35 qiruvchi samolyoti bo'lmaganini ma'lum qildi. Global Times'ga ko'ra, Xitoy armiyasi AQSh Kongress Vakillar palatasi spikerining Orolga tashrifi fonida Tayvan atrofidagi 6 hududda harbiy mashg'ulotlar o'tkazadi. Mashg'ulotlar 4 avgustdan 7 avgustga qadar o'tkaziladi. Xitoy xalq ozodlik armiyasi payshanbadan yakshanbagacha Tayvan orolini o'rab turgan 6 mintaqada muhim harbiy mashg'ulotlar va o'quv mashg'ulotlari, jumladan jonli otishma mashg'ulotlarini o'tkazadi, deyiladi xabarda. Mavzu yuzasidan batafsil Objektiv kanali bo'ldi.